Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Parsiz qishlog'idamiz. To'lqin palvonni ko'pkarisdamiz. Mana boshlanish arafasida mana odamlar ko'p, otlar ham ko'p. Bizdan uzoqlashmang. Kechgacha chiqarishga harakat qilamiz. Mana shaharda otlari. Bizni qo'llab-quvvatlagan barcha insonlarga oldindan rahmat aytaman. Like basıp, yangi qo'shilayotganlar like basıp, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Oldindan rahmat sizlarga.